Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun sizlardan bir savol so'ramoqchiman. Agar ko'chada ketayotganingizda kimdir hamyoningizni o'g'irlab ketsa nima qilardingiz? Albatta afsuslanardingiz, ichingiz achinardi. Balki bir necha kun o'sha voqeani unuta olmasdingiz. Ammo bir narsaga hayronman. Nega biz pulimiz o'g'irlaganda qayg'uramiz u umrimiz o'g'irlanganda qayg'urmaymiz? Bugun dunyodagi eng qimmat narsani o'g'irlayotgan o'g'irlar bor. U sizning uyingizga ham kirgan, mening uyimga ham kirgan. U hatto qulf sindirmaydi, derazadan ham kirmaydi. U qo'limizdagi kichkina ekran orqali kiradi. Bir yigit telefonidagi ekran vaqtini ko'rdi. Qarasaki, kuniga 7 soat. Avvaliga bunga e'tibor bermadi. Keyin hisoblab ko'rdi. Bir haftada qariyb 50 soat, bir oyda 200 soat, bir yilda esa minglab soatlar. Shunda u dahshatli haqiqatni tushundi. U telefon ishlatmayotgan edi. Balki telefon uni ishlatayotgan edi. Biz ham ko'pincha shundaymiz. Bir videoni ko'rish uchun kiramiz. Keyin yana bittasi chiqadi. Keyin yana. Oradan soatlar o'tadi. Oxiri esa nimani ko'rganimizni ham eslay olmaymiz. Lekin umrimizdan bir parcha ketgan bo'ladi. Eng achinarlisi shundaki, bu o'g'irlikni sezmaymiz. Pul yo'qolsa bilamiz, telefon yo'qolsa bilamiz. Lekin diqqatimizni o'g'irlayotganlarni bilmaymiz. Aslida insonning hayoti uning vaqtidan iborat emas, balki uning diqqatidan iborat. Qayerga diqqatingiz ketayotgan bo'lsa, umringiz ham o'sha tomonga ketmoqda. Bir kitob o'qiyotgan odam bilan 1 soat suhbatlashsangiz, uning diqqatini nima egallaganini bilasiz. Bir telefonga qaram bo'lib qolgan odam bilan suhbatlashsangiz ham diqqatini nima o'rab olayotganini anglaysiz. Chunki inson asta-sekin qarayotgan narsasiga aylanib boradi. Bugun ko'pchiligimizning muammoimiz ilmning yo'qligida emas, kitob topilmayotganida ham emas, ma'ruzalar yetishmayotganligida ham emas. Muammo shundaki, diqqatimiz parcha-parcha bo'lib ketgan. 1 daqiqa telefon, 1 daqiqa kitob, 1 daqiqa video, 1 daqiqa xabar va shu tariqa qalbimiz sukutni unutib qo'ydi. Holbuki eng buyuk fikrlar shovqinda emas, sukutda tug'ilgan. Eng buyuk qarorlar shoshqaloqlikda emas, tafakkurda, jimlikda tug'iladi. Ba'zan telefonni bir chetga qo'yib, o'zimiz bilan o'zimiz yolg'iz qolishimiz kerak. Ba'zan sukut qilishimiz kerak. Ba'zan esa o'zimizga o'zimiz savol berishimiz kerak. Bugun men nimaga diqqat berdim va o'sha narsaga umrimni berishga rozi bo'larmidim? Chunki umr bu yillardan iborat emas. Umr bu diqqat. Diqqatingiz qayerda bo'lsa, hayotingiz ham o'sha yerda kechmoqda. Shuning uchun diqqatimizni asraylik. Negaki bugunning eng xavfli o'g'risi cho'ntagingizga emas, qalbingiz va diqqatingizni o'g'irlamoqda. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.